Ichi mast bo'lib yurgan odam qayerda? Hamma ermak qiladi. Buni qara deydi. Запись qiladi, ne qilib запись qilib, bir xudodan qo'rqmaydigan odam o'zi internetga tarqatadi. Birovni kim ustidan kulsa, Rasululloh hadislar bor. To o'sha holatga tushmagungacha o'lmaydi deganlar. Chunki kulmaylik biz u masalan ichib aroqda og'anab yotgan odam o'tib ketmang, keling, ko'taring, olib chiqing, mashinangizga yukling, uyga olib boring. Toyinki ertaman deb o'ziga kelib, qayerda edim man, shu axlatxonada yotgan ekansiz, мусор lar ichida. Kim olib keldi mani? Va palonchi G'ulomjon masjidga ketayotgan ekan, sizni ko'rib qolibdi. Mashinasiga yuklab tashlab ketdi desa, islom mana shu bo'ladi azizlar. Hali odam mehri oshadimi musulmonga? Biz o'zimizcha chala taqvodorlar borda. A bu deydi, bir kun bitta o'rtog'i shu jumada ham aytib bergandim. Endi oshna 10 kun 15 kunda ko'rishadi. Ey oshna, qalaysan, san qo'lingni tor debdi. Nimaga sen namoz o'qimaysan? Ahmoq. Ahmoqda shunaqa chala taqvodorlar bor. Dinni to'liq bilmasdan taqvodor bo'lgan o'zicha. Наоборот, quchoqlashib ko'rish senga mehr olsin. O'sha yerda xuddi shuni aytgandim man. Kerak bo'lsa tuflisini to'g'irlab qo'y, zo'r muomala qil. Ki senga mehri oshsin.